Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. So'nggi vaqtlarda CNC brendini averlari haqida ko'plab savollar tushayotgan edi. Bularning o'zaro nima farqi bor, xususiyatlari qanday, nimasi bilan farq qiladi o'zi degan ma'noda mana shu savollarga javob sifatida mana bugun CNC brendini 3 xil averini ko'rib chiqamiz, gaplashamiz. Bularning farqi, xususiyatlari haqida. Demak, mana 3 fazali bularning orasida eng hamyonbopi aver, zaxirani avtomatik ulagich. Bu demak mana shu переключение qiladigan uzeli oddiy rubinlikdan yasalgan, выключатель нагрузкиdan. Shuning uchun ham arzonroq. Demak, mana yuqori tomondan asosiy ta'minot manbasiga ulanadi. Shuni to'g'risidan e'tibor qiling. Mana shu yerda ba'zilar yanglishib ketadi. Ichkarida chuqurroqda turgani emas, aynan shuni to'g'risiga zaxira manbadan ulanadi. 3 ta faza va 0 va umumiy chiqish mana bu yerda bo'ladi. Modomiki bular hammasi zaxiraga avtomatik o'tkazgich ekan, shu nomini o'ziyoq dalolat qiladi. Nimaga? Hammasida ham ichida motori bor. O'tkazib beradigan servo motori bor. Mana o'sha motor yordamida demak o'tkazib beradi. Va mana shu motorga pitani kerak. Motor ishlashi uchun ham pitani kerak. Mana bu modelida shuni o'zimiz beramiz. Mana bu yerda demak ER va EN degan joyga faza va 0 ni beramiz. Asosiy manbadan. Xuddi shuni to'g'risida BR, BN degan joyiga yana faza 0 ni zaxira manbadan beramiz. Va mana shu bergan faza 0 imizdan ichidagi servo motori pitani oladi. Bu yerda kuchlanish yo'qolsa, demak, ikkinchi tomonda bo'lgani uchun bu tomondan pitani oladi va buralib переключение qilib beradi. Xo'p, buni ichida avtomat o'chirgich qismi bo'lmagani uchun mana bu averlardan keyin albatta avtomat o'chirgich turishi shart zanjirda. Nimaga? O'ta yuklangan paytida zanjirni normadan oshiq yuklanib ketganda va qisqa tutashuv bo'lganda o'chirib qo'yish uchun albatta avtomat o'chirgich zanjirda turishi kerak. Yoki bundan oldin yoki bundan keyin. Umuman aytsa, mana shu zanjirda. Endi mana bu tipiga o'tsak, mana bu tipi demak bir fazali, 2 polisli. Bir fazali deganimiz demak nollari bilan bu переключение qilingani uchun 2 polisli bo'ladi. Mana 2 polisli, bir fazali. Mana bu endi 2 polisli avtomat o'chirgichlardan yasab shunaqa tashkil qilingan. Bu tomonida ham 2 qutbli avtomat o'chirgich, bu tomonida ham shunaqa 2 qutbli avtomat o'chirgich turibdi. O'rtada albatta servo motori bor, buni o'zi avtomatik o'chirish uchun. Chunki servo motori bo'lmasa u aver bo'lmay qoladi. Qo'lda o'tkazgich bo'lib qoladi va servo motorni ham o'sha kerakli paytda ishlashi uchun nima kerak? Uni o'ziga ham pitani kerak. Mana bu yerda o'zi ichkaridan berib qo'ygan. Biz peremechga berishimiz shart emas, o'zi ichkaridan berib bo'lingan, ikkala tomondan ham. Mana bu ham o'ziga yarasha qulaylik hisoblanadi, chunki ba'zida nima bo'ladi? Aver o'rnatib turib, mana shu pitaniyani berish esidan chiqib qolishi mumkin yoki yaxshi tushunmay o'zi kuch zanjirlarini ulab, mana bu bizga funksionalli boshqa signalli lampalarga bu qilingan deb ulamay ketib va kerakli payt o'sha o'tkazib beruvchi servo motori ta'minotsiz qolib ketib, aver ishlamay qolgan holatlari kuzatilgan. Mana bunda o'sha narsa yo'q.
personalni ulashiga qarab o'tirilmay, o'zi ichkaridan pitaniyalar berilgan. Biz faqat faza nollarni bersak bo'ldi. Mana bu kilemliklari faqat signal uchun bunda turibdi. Aslida mana bu yerda ham bor. Mana hammasida ham signalli lampochka bo'ladi. Mana bittasi bitta lampochkasi bu yerda umuman ta'minot bormi yo'qmi? Rezerv ta'minot bormi yo'qmi? Uni ko'rsatib turadi va averni o'zi shu onda bu tomonda turibdimi, asosiyda yo rezervdami? Uni ham ko'rsatib turadi indikator. Mana shularni bu shitga o'rnatilgani uchun ba'zida bo'ladi, uzoqdan ko'rinsin yoki uzoqda o'tirgan operator buni ko'rsin desa, mana bu kilemliklar shu lampochkalarni dublировать qilgan. Shundan olib bemalol uzoqdan ko'rinadigan, hattoki katta yorug' lampochkalar ham qo'yish mumkin. Averni holatini ko'rib turish uchun. Hozir asosiyda turibdimi, rezervdami va hozir ikkala tomonda bormi pitaniya yo bir tomondami? Lekin bularni ikkalovida ham demak nima? Generator rejimi, o'sha generatorga pusk berish. Va bular faqat unaqa rejimi yo'q. Bular faqat ikkita tomondagi o'sha feederlarni ta'minoti bilan ishlashga asoslangan. Mabodo generator ulayman desa, ikkinchi tomonga u generatorga yana alohida sxema qilish kerak bo'ladi. Mana bu yerda kuchlanish yo'qolganda, rezervga o'tganda generatorni oldin yoqish kerak. Mana bu yerda servomotor ishlashi uchun unga ta'minot kerak. U ta'minot generatori o'zi hali yoqilmagan bo'lgandan keyin ta'minotsiz qolib ketadi. Mana bunga qo'shimcha sxemalar, yana bir qator mana shunaqa qo'shimcha qilinishi kerak bo'lgan ishlari bo'lib qoladi. Endi mana bu uchinchi, bularning ichida eng bu mukammalrog'i. Bularga nisbatan narxi ham qimmatrog'i. U ham bekorga emas. Mana bunisi hisoblanadi. Demak bu ham 3 fazali. Nollari bilan переключение tavsiya qilingani uchun 4 polisli bu ham. Va mana bunda уже e'tibor qiling. Mana start generator degan alohida bir kontakt gruppasi bor. Generatorga demak o'zi start beradi. Va qayerda turibdi hozir shu onda, asosiy ta'minotdami, zaxira ta'minotdami, uni mana bu lampochkalarni dublировать qilib va operatorning xonasida ham bir chiroqlar yonib turishiga mana kilemliklari bor. Va yana bitta qulay tomoni mana bu yerda yong'inga oid. Binolarda ba'zida bo'ladi. Bir narsalar yonadi, tutiydi, yonib ketish holatlari bo'ladi. O'sha paytda birinchi bo'lib nima? O'sha kommunikatsiyalar o'chiriladi. Ayniqsa elektr energiya birinchi bo'lib o'chirib qo'yiladi yong'in bo'lgan joyda. Mana shuni yong'inni ko'rib xodim emas, mana bu averni o'zi ham pojarniy datchiklar, pojarniy signalizatsiyalardan signal olib ham ishlaydi. Ya'ni qaysidir pojarniy datchik ishlab ketib, shu yerda tutun chiqyapti deb o'zini boshqaruv pultiga xabar bersa, o'sha xabardan mana bunga ham olib kelib qo'yilsa, shuni bilishi bilan nima qiladi? Ta'minotni, o'sha binoni ta'minotini uzib qo'yadi va o'rtada turib qoladi. Na o'ngda, na chapda. Umuman asosiyni ham, zaxirani ham uzib qo'yib, o'rtada turib qoladi, hamma yoqni o'chirib qo'yadi. Mana shunaqa qulayliklari bor. Shuning uchun ham mana bu eng ularning ichida mukammalroq hisoblanadi. Endi e'tibor qilinsa, hammasiga ham nima qilgan? Albatta yozgan normal va standby. Ya'ni zaxira degani. Ba'zilariga standby yozgan bo'lsa, ba'zilariga R deb yozgan, rezerv deb. Bular endi bitta so'z, chalg'imanglar, sinonim so'zlar. Standby, rezerv hammasi zaxira deganini bildiradi.
mana e'tibor qilinsa, hamisha sizlar tomonidan qaraganda, demak, chap tomon asosiy ta'minot bo'lyapti, o'ng tomon mana bunda ham zaxira ta'minoti bo'lyapti. Mana shunga o'zi kelishib olingan. Ishlab chiqaruvchilar ham nima? Hamisha chap tomoni asosiy bo'ladi, o'ng tomoni qarab turganda ABRga zaxira ta'minoti bo'ladi. Nimaga bu qadar e'tibor berib yozib va bularga alohida joy ajratilyapti? Chunki ABRlar asosiy ta'minot tiklanishi bilan qaytib nima qiladi? Mana bu yerda kuchlanish hali yo'qolmagan bo'lsa-da, nima qiladi? Qaytib joyiga o'tib oladi. Mana shu majburiyati bor ABRlarning. Bu nimadan? Chunki energiya tizimida shunday qoida borki, uchala fazaga nagruzkalarni imkon qadar teng taqsimlab qo'yish kerak. Bitta fazada nagruzka juda ham ko'p, bitta fazada shuni yarmida, 3-fazada umuman 10% nagruzka bo'lib qolgan. Va mana shunaqa notekis taqsimlanishi asimmetriya deydi. Fazalar asimmetriyasi deydi. Ya'ni simmetriyani buzilishi, teskarisi. A qo'shimchasi bor. Mana bu energiya tizimida juda ham muhim hisoblanadi. Imkon qadar tizimni simmetrik ushlash kerak. Shuni boshqacha aytsa, uchala fazani nagruzka bo'yicha, nagruzka deganimiz amperlar, o'sha tok bo'yicha imkon qadar teng taqsimlash kerak. Idealni bir xil qilib bo'lmaydi-ku, imkon qadar teng taqsimlash kerak. Chunki asimmetriya ko'lami ko'payib ketsa, fazalardagi nagruzka taqsimoti bir-biridan keskin farq qilib ketsa, bu nima qiladi? Feederlar, ular leplar oxiri bu generatorga boradi-da, generator statorigacha yetib borib bu asimmetriya. Nima qiladi? Generatorning vallari bieniya bilan titrab ishlashni boshlaydi. U yerdagi demak magnit maydonlarning zichligi o'zgarib qolib, asimmetriya hisobiga valni har tomondan har xil itaradi-da, generatorlar titrab ishlashni boshlaydi, fundamentlarni dars kettiradi, podshipniklarni tez-tez ketkizib qo'yadi. Xullas, bu generator uchun turgan bitgani katta zarar bo'ladi. Demak, davlat, umuman energiya tizim nima deydi? Tushunadi, mayli. Sen shunaqa obyekt ekansan, demak, senda elektr ta'minoti uzilishi keskin mumkin emas ekan. Bolnitsadir, reanimatsiyadir va shunaqa obyektlar bor-da, elektr ta'minoti 5 minutdan ko'p uzilsa, masalan, kattagina inson hayoti talofotiga yoki juda katta moddiy zararlarga olib keladi. Elektr ta'minoti uzluksiz bo'lib turishi kerak. Mana buni ham to'g'ri tushunib, mayli, modomiki shunday obyekt ekansan, ruxsat beramiz. Asosiy ta'minoting yo'qolganda zaxira ta'minotiga o'tib tura qol, mayli, ruxsat beramiz. Lekin butun tizimni asimmetriya qilmaslik degan jo'ski qoidaga ko'ra, nima? Asosiy ta'minoting qaytib kelsa, albatta o'zingni joyiga o'tib olasan deb talab qo'ygani uchun, mana shu qoidalar bo'lgani uchun ham AVRlarda nima qilindi? Albatta bir tomoni asosiy, bir tomoni zaxira qilindi va nima? Prioritet bunda. Tashabbus bunda. Ya'ni qarab turganda chap tomonda tashabbus. Mana bunda yo'qolsa, vaqtincha o'tadi, tiklanishi bilan nima qiladi? O'zini joyiga o'tib oladi. Ya'ni asimmetriyani to'xtatilib, hamma fazalar simmetrik bo'lishi kerak. Energiya tizim ko'lamida qaraganda hamma o'zini joyida o'tirish kerak imkon qadar. Bu yoqqa sakrayvermasdan. Agar shu bir tomonini prioritet berib, tashabbusni bunga berib, aynan chap tomonini normal, asosiy, o'ng tomonini rezerv qilinmaganda edi AVRlar, bunda nima bo'lardi? Bunda ketib qolsa ta'minot, bu yoqqa o'tib olardi-da, qachon bunda ketmaguncha o'tiraverar shu yerda. Qaytmasdi, chunki bor u. Nimaga qaytadi? Ta'minot bo'lib turibdi, endi qachon bir oyda, yilda bu tomonning ta'minoti uzilsagina o'zini joyiga qaytib o'tardi. Agar prioritet qilib, mana buni aynan
Bu asosiy, bu rezerv qilib belgilab berilmaganda shunaqa bo'lardi va bu tizimda juda katta zararlarga, asimetriyaga, generatorlarni tez ishdan chiqishiga olib kelardi. Generator deganim o elektr stansiyadagi generatorlar. Mana bu AVR o'zi o'tkazayotgan generatorlar emas. Energiya tizimidagi generatorlar deb mana shu energiyani ishlab chiqaruvchi elektr stansiyadagi generatorlarni nazarda tutyapman. Mana shunaqa hamma bir fazalarga o'tib qolib, AVR qo'ygan joy borki, mana bunga o'tirib olib, buni o'ta yuklab olib, mana bunda keyin ta'minot tiklangandan keyin bular bo'm-bo'sh bo'lib qolib, mana shunaqa nojo'ya ishlar bo'lmasligi uchun ham qarang, hammasini chap tomoni asosiy bo'lib turibdi va prioritet bunda bo'lib turibdi. Qaytishi bilan bunga o'tib oladi. Bunda ketadimi, keladimi ishi yo'q. Mana shunda o'tiradi. Asosan shunda o'tiradi. Bir qachondir mana bunda ketib qolganda vaqtinchagina o'tib turadi bunga. Chunki mana shunaqa qoidalar bor. Modomiki bu avtomat to'laqonli 2 qutbli avtomat o'chirgichdan, mana bu to'laqonli 4 qutbli avtomat o'chirgichdan yasalgan ekan, o'z-o'zidan nima degani bu? AVR bo'lib ishlash bilan birga mana shu zanjirdagi o'ta yuklanishlar va qisqa tutashuvlarga ham qarab turadi, shundan himoya qilib turadi. Biroz qimmatga olingani bilan lekin avtomat o'chirgichlar sotib olinmaydi. Mana bu tomoni bor. Mana bu biroz hamyonbop bo'lgani bilan qo'shimcha avtomat o'chirgich sotib olinadi bunga. Asosiy uchun bitta, zaxira uchun bitta. Demak, mana shu farqlari. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa murojaat qiling. Ijtimoiy tarmoqlarda, barcha ijtimoiy tarmoqlarda bormiz. Qolaversa mana call centerimiz raqami, barcha savollar istalgan savol bo'yicha bu call center nafaqat bir falon narsa bormi, istalgan savol bo'yicha bemalol mana quyida yozilib turibdi, murojaat qiling. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.